Hammaga xayrli kun. Cobalt mashinaning mayini almashtirib berdik. 2025 yil 2 oy 1 числоda 85 ming yurib keldi. 95 mingga garantiya berdik haydab keling deb. Hozir 112 ming 161 da kelib turibdi. Necha ming kilometr haydab kelganimda, брат. Mana 85 da kelgan. Endi 112 da kelib turibdi. 95 da kelish kerak edi. Xushti aka, nechta haydadingiz mashinani? Necha haydadingiz mashinani bunday? Ne? Bunday haydayman axir. Ne? Na подписчикlarga bir narsa qara deyvering. Laguna pullarını kaybedersin bu. Nerdan solish kerak buni uchun? Mürekkeden sonra başka ne var? Mana motorni ichini ham ko'rsatamiz. 27 ming yurib. 27 ming haydab kelibdi. O'tgan safar 22 ming edi rekordingiz. Mana mayning rangi yaldirab turibdi. Hech qanday kuyish bo'lmagan. Ichlari mana заводской nishib kelgan bo'lsa, nishib turibdi. May sap beraverganday bo'lib mana yaldirab turibdi. Брат, hammasi нормальный man axir. Laguna ber. Xalq qanday deysiz, kelaversinman. Ya şu mürekkeden yanına geliyorsun. Ha, kelaverasizlar, o'rtoqlar. Xizmatdamiz.